Do'stlar, mana gazza blok terish jarayonini boshladik. Mana xonalarimiz sekin ko'rinyapti. Tualet, vanna, spalni va mehmonxona, kuxna bo'ladi. Bu yoq karida. Azizlar, mana gazza blok terish jarayoni boshlandi. 3 qator terdik. To'liq aylantirib, mana tualet, vanna, kuxna, spalni va mehmonxona joylashgan. Koridor ham 1 10 chiqadi. 6 ga 8 lik kvartiramizga shunda joylashtirdik. Proyektlarni ko'rsamiz. Narxlarni aytib o'tamiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Toshkent shahridagi zakazimiz davom etyapti. Barchaga omad, sog'lik, salomatlik.